Xush kelibsiz. Xush kelibsiz ey azizlar, ey yori do'stlari, assalom. Siz yigitlari, go'zal qizlari, shu xandon, assalom. Sizlarga ta'zim ayladim ushbu ulug' koshonada, sizga ta'zim, sizga ta'zim mardi maydon, assalom. Avvalambor assalomu alaykum uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlari hamda mezbonlari. Hamda ikki qo'lni ko'ksiga qo'yib kuzatib turuvchi muhtaram aziz mezbonlar, munis onaxonlar va mo'tabar otajonlari, lobari qizlari va shuh pahlavon yigitlar. Xush kelibsizlar bugungi davramizga. Mana bugun Hamdamovlar xonadonida katta to'y va katta tantana bo'lib o'tmoqda. Ikromjon akamiz yig'ib terib xalqqa dasturxon yozib to'y bermoqdalar. To'ylaringiz muborak bo'lsin deb qolaman. Mana bugungi yig'ilishimizning sababchilari bo'lgan davramizning baxtiyor insoni keltiramiz Jahongirjon va uning bir umr yo'ldosh bo'laman deb shu xonadonga ilk bor ant ichib qadam qo'ygan fayzli kelinchagimiz Madinaxonlarning nikoh baxt to'y oqshomlarida o'tirar ekanmiz. Men bu fursatdan foydalanib buyuk yoshga shaxsan o'zim nomimdan, qolaversa ushbu davramizga yetib kelgan va kela olmagan barcha mehmon mezbonlar nomidan baxt tilab qolaman. Baxtli bo'lib ilohim qo'sha qaringizlar. Ikki dil shodligi olamni tutdi. Ikki dil shodligi olamni tutdi. Mehribon ota ona orzusiga yetdi. Kelin quyosh misol nurday tovlanur, kuyov ham shodligini namoyon etdi. Muhabbat kuyidan oldi sado. Keling yori do'stlari, to'yga marhabo.